Assalomu alaykum, tuzumsizlar. Chempionat mana xudo xolisa Islom boshlab oldi. Poytaxt ligasini ham, hozir Poytaxt ligasining nomi ham o'zgargan, elit liga bo'lgan. Xudo xolisa o'yin zo'r bo'ldi. Dinamo jamoasiga ham rahmat kattakon. Hamma ular ham nastroy qilishgan edi. Birinchi taym yutqizib ikkinchi taym xudo xolisa yutib ketdik. Chempionatga omad. O'yinlar zo'r bo'lyapti, xudo xolisa. Rahmat hammaga. Assalomu alaykum, hurmatli Poytaxt liga ishtirokchilari. Bugungi o'yin haqida fikrimizni aytadigan bo'lsak, Eshonguzar o'zi tajribali komanda. Ortiqcha ta'rif keltirib ojiz. O'yinlari ajoyib, doim ko'rib kelganmiz. Yutishni niyat qilib kelgandik. Taqdir aka bugun comeback qilishdi. Omad tilaymiz. Biz endi o'yindagi kamchiliklarimiz uchun o'zimiz xulosa qildik, bildik. Birinchi o'yin baribir bolalarning holatini, birinchi o'yinligini, yangi o'yinchilar hali jamoaga kirishib keta olmaganini hisobga olib, menimcha ba'zi xatolarimizni to'g'rilasak, xudo xolasa keyingilarda yana ham yaxshiroq o'yin ko'rsatamiz. Raqiblarga omad tilaymiz. Do'stona uchrashuv uchun rahmat deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli Poytaxt ligasi a'zolari, ishtirokchilari. Mana bugun CSKA hamda Qamar o'rtasida o'yinlar bo'lib o'tdi. Murosasiz o'yinlar kechdi. Birinchi taymda 1-1, 2-1, 2-2 bo'lib, ya'ni ikkala o'rtasida o'yin bo'layotgan jamoalar o'rtasida o'yin deyarli katta farq bilan bo'lmadi. Oxirida Alloh shukr, alhamdulillah yutib oldim. Raqib jamoa ham ancha yaxshi tayyorlangan komanda, yaxshi o'yinlarni o'ynadi. Ularga ham keyingi o'yinlarda omad. Barcha Poytaxt ligasidagi komandalarga keyingi o'yinlarda omad tilab qolaman. Rahmat. Assalomu alaykum, elit ligasiga hamma jamoalarga omad. Birinchi tur yaxshi bo'ldi, zo'r bo'ldi. Birinchi taym omadimiz keldi, yutib ikkinchi taym bolalar ozgincha charchab qolishdi. Qamar komandasiga katta rahmat akalarga. Opit hisobiga yutishdi. Endi bizlarni yoshmiz, o'shaning uchun ozgina yugurmadik kerakli joyda. O'sha uchun yutqizib qo'ydik. Hammaga omad. Charchamaydi.